Salom do'stlar, bugun men sizlarga turli millatlar to'ylari va to'y paytidagi g'aroyib urf-odatlar haqida aytib beraman. Qani ketdik. To'y bu inson hayotidagi eng baxtli, unutilmas kun hisoblanadi. To'y kuni esa hayotimizdagi o'zgacha bir kundir. Mana shu to'y kunini yana ham ajoyib bo'lib, boshqa kunlardan ajralib turishi uchun turli xalqlar, millatlar to'y kungi har xil urf-odatlarni o'ylab topishgan. Shotlandiya qishloqlaridan birida to'ydan avval to'yga bir necha kun qolganda kelinning ustidan mag'zava quyishar ekan. Kelinning ustidan quyiladigan iflos suvni ataylab kelin uchun tayyorlashar ekan. Bu suvga achigan sut, sous, aynigan xom tuxum, yog' quyilib, suv qancha sassiq bo'lsa, shuncha yaxshi hisoblanar ekan. Mana shu suyuqlik kelin ustidan quyilib, butun shahar bo'ylab olib yurilar ekan. Bu urf-odatning ma'nosi nima? Ma'nosi shuki, to'ydan avval ustidan mag'zava quyilgan kelin to'ydan keyingi barcha turmush qiyinchiliklariga dosh berar ekan. Hindistonda esa agar qiz bola chaqaloqlik paytida tishlari bilan tug'ilsa, unday qizlarga yovuz ruhlar nazari tushgan deb hisoblanib, bu qizlar voyaga yetgach biror yigitga turmushga chiqsa, o'sha yigit halok bo'ladi deb ishonishgan. Shuning uchun tishlari bilan tug'ilgan qizlar katta bo'lgach, ular avval itga nikohlangan. Nima uchun deb o'ylayotgandirsiz? Chunki it bilan qiz nikohlansa, yovuz ruhlar bundan ranjib, qizni o'z holiga qo'yishar emish. Shundan keyingina qiz xohlagan yigitiga turmushga chiqishi mumkin ekan. Hindistonda yana bir qiziq urf-odat. Agar katta o'g'il uylanmagan bo'lsa, kichik o'g'il uylanishi mumkin emas. Agar kichik o'g'il uylanaman deb turib olsa, katta o'g'il vaqtincha daraxtga uylanib turishi kerak ekan. Shunday qilib kichik o'g'il uylanishiga yo'l ochilgan. Irlandiyada ham qadimdan bir ajoyib urf-odat bor. Bu urf-odat Irlandiyaning ba'zi shahar va qishloqlarida hozirgacha saqlanib qolgan. Bu urf-odat shundan iboratki, to'y kuni kelin bilan kuyov raqsga tushayotgan paytda kelin yerdan oyog'ini uzishi mumkin emas ekan. Agar kelin yerdan oyog'ini uzsa, bunday kelinni kichkina chiroyli uchar feyalar o'g'irlab ketar emish. Chunki feyalar go'zallikni va chiroyli kelinlarni yaxshi ko'rishadi. Afrikaning g'arbida joylashgan Mavritaniyada ariq kelin eng xunuk kelin hisoblanadi. Mavritaniyada qizlarni 10 yoshidan keyin yaxshilab boqishni boshlashadi. Ba'zi ota-onalar qizlarini maxsus boqib semirtirib beradigan muassasalarga topshirishadi. Bu yerda qizlarni majburlab yedirib boqishadi. Qizlarga kuniga 2 kilogacha kasha va 20 litr tuya suti majburlab ichirilar ekan. Bunday paytda qizlarning sog'ligi haqida o'ylab ham o'tirishmas ekan. Borneo orolidagi Tidon qabilasida esa to'ydan keyin asal oyi o'rniga haqiqiy azob oyi boshlanar ekan. Bu qabilaning urf-odati bo'yicha kelin-kuyov to'ydan keyin 3 kungacha tualetga, hojatxonaga kirib hojat chiqarishi mumkin emas ekan. 3 kungacha kelin-kuyov yangalarining qattiq nazorati ostida tualetga kiritilmas ekan. Kelin-kuyov o'sha kunlari kamroq suyuqlik ichib, kamroq yeb 3 kungacha azobda qolishadi. Agar kelin-kuyov 3 kun azobga dosh bersa, ular keyin baxtli hayot kechirishar ekan. Agar chiday olmasa, baxtsiz bo'lib, kelin yoki kuyov bevaqt hayotdan ko'z yumib, turmushi buzilar emish. Xitoyda yashovchi Tutsi xalqi orasida ham ajoyib urf-odat mavjud. Kelin to'ydan bir oy avval qorong'u xonaga kirib olib, to to'y kungacha bir oy yig'lashi kerak bo'ladi. Kelin to'ygacha qancha ko'p yig'lasa, shuncha baxtli bo'lar emish. Shuning uchun Tutsi xalqi o'z qizlarini yoshligidan yaxshi yig'lashni o'rgatishar ekan. Agar kim to'ydan avval bir oy yaxshi yig'lamasa, bir umr baxtsizlikka duchor bo'lar ekan. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va o'zingizning fikringizni izohlarda qoldiring. Hammaga xayr.